Blogger Amiran Sardorov va Karimovning nabirasi Maryam Tillayeva ajrashdi. Rus blogeri Amiran Sardorov Maryam Tillayeva bilan oilaviy munosabatlari tugaganini ma'lum qildi. Rossiyalik Insta blogger Amiran Sardorov va O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Lola Karimova Tillayevaning qizi Maryam Tillayeva ajrashdi. Bu haqda Amiran o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Masha va men ajrashdik. Afsuski shunday bo'ladi. Hayotimga kirganing uchun senga rahmat aytmoqchiman. Sen juda yorqin, aqlli, baquvvatsan. Shundayligingcha qolishingni xohlayman. Hech qachon xafa bo'lma va doimo kulib yur. Ishonchim komilki, barcha yaxshi damlar sening oldinda. Sen o'z vaqtingni topasan. Hammasi uchun rahmat deya yozib qoldirgan blogger Amiran Sardorov. Eslatib o'tamiz, ular 2021-yilning aprel oyida oila qurishgan edi.